Укуси. Подарка ni dodasi. Xullas, bu hazilakam narsa emas, mana ko'rib turibsizlar. Bozorov Siroj. 34 yoshlarda biza Rohat turar joy majmuasidan shaxsan u kishi uchun kvartira xarid qildik. O'zimiz nomimizdan tashlashib bolalar bilan. Ha, xudo xohlasa. Ketdik. Reaksiyani ko'ramiz. Xo'rlayvermang, mening ham holim bor. Qo'rqdim-da bular. Yo'q. Bunaqa, yo'q boshqa. Ha, u katta bachada, endi Aka, san video san razilashmayman-ku. Aka, yangi obyekt, Rohat turar joy majmuasining yangi obyektidan shaxsan siz uchun birinchi kun obyektdan joy qolmaganligi sababli. Mana, aka, oching, imzo qo'ysin. Ikki xonalik uy. Ana. Nima bo'ldi? Aka, hozir imzo qo'yasiz. Shaxsan uy sizni nomingizga o'tadi. Qo'y qo'yding, bo'sh qo'yding bo'lmasa. Yo'q, akam bor bo'lsa, nasib endi shu uylarga yangamlar bilan keling tez. Mana endi uyni oldingiz, endi to'yni boshlaysiz, aka. Muborak bo'lsin deydi. Keyin takazat bo'lmasin deb to'xtab. Boshqa beni ko'rsanmi? Shartnoma nusxasini qo'ydim. Imzoni qo'ydingiz, uyni oldingiz. Oyga endi 5,5 milliondan to'laysiz, akajon. Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Aka, qo'l qo'ydingiz, aka. Ha, ayting qo'yqiymi deb bular. Bu kim edi bu? Sir, prankni yomoni bo'ldi. Nima reaksiya bildiringlar tez.